Salomu alaykum aziz vatandoshlar. 6 oktyabr 2022 yil. Mana Moskvadan Premier reysimiz Toshkent shahriga kirib keldi. Opa, mana shu kelganingizda yo'lga qiynalmadingizmi? Haqiqat ekanmi? Konditsionerlari, zaryadchilar ishladimi? Yo'limizga qiyinchilik bo'lmadimi? Yo'q. Shofyor akalarimizdan, davlat ishchilaridan hech qanaqa jalbalaring yo'qmi? Yo'q. Yaxshi yetib keldinglarmi? Necha kunga keldinglar? 3 sotkadami? 2,5 sotka. Mana shu yo'nalish yoqdimi sizlarga? Yoqdi. Xudo xolisa har kuni reysimiz bor, avtobusimiz to'lsa to'lmasa Birlagat qilamiz. Qilinglar, mana shu Toshkentdan Primoy Moskvaga, Toshkentdan Primoy Krasnodar, Sankt-Peterburg, Novosibirsk hamma yo'nalishimizga reyslarimiz bor. Shu ekrandagi raqamlarga bemalol bog'lanishlaring mumkin. Akukelim. Televizor, konditsioner, xolodilnik hammasi bor.